Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizda Andijon mashina bozoridan Nexia avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2010-yil 680 ming shunaqa yurgan ekan, qora rangda Nexia 2. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Donus ekan. Panoramik choklari, usilitrlar, xullas akalari, gazlari bor ekan. Balonlar ikisi, balonlarimiz, tutqilarimiz o'rtacha holatda. Salon, linolin, ko'rik, chexol, xullas mana salon holatlari prostoy variant ekan. Mashina xullas bozorga tayyorlanmagan, kakkesda olib chiqilgan. Videoga maksimal like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham akalar bosib qo'yamiz. Metallarimiz temir metal. Bagajimiz akalar choklari ko'rishlar mumkin. Bagajimiz bu yoqdan bir qator chok holatlari. Avtomobilimizni orqadan bir qator videosi. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Motor hadoyi zo'r aka, rasmiyat yo'q. Motor rasmiyat yo'q-a? Hadoyda ishchi? Hadoyda ham ishi yo'q, shunday yuradi. Hadoyda ham ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Andijonda mashinasi. Shahardami? Shaharda akalar mashinasi ekan. Kirasi kaltelari shunda? Kirasi kaltelari shu, asijitda. Bir qator asijit bo'lgan-a? Oldarqalar pechatmi? Orqalari pechat. Oldarqalari akalar pechat ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini chiqarsasi 2800 ga beraveramiz. Bo'lishi akalar 2800, kami yo'q ekan. Variant barter bank 1100 puli boriga krediti bor, uzib ola oladi. 1100 pul bersa. 2800 bersa o'zingiz uzib berasiz. Ha, o'zimiz beramiz. Xohlasanglar tayyor banki bor ekan, 1100 bersanglar qolganini to'lab ketaveraman desanglar akalar. 19,5 million yana krediti bor ekan akalar. Telefon nomeringiz? 91lik 160 60 yili nechida aka? 2010-yil 680 ming yurgan akalar, $2800 Nexia 2miz akalar nima deyapti? Xullas, xohlasanglar $1100 berib, banki bor ekan, tayyor bankini to'lab ketsanglar, 19 millioncha banki bor ekan, to'lab ketsanglar bo'lar ekan. Telefon qilib gaplashib, bosib olgan joylari naqqa 2800 bo'lishi deyishyapti. Avtomobilimiz akalar dehqon akalarimiz ham xullas mashinamiz 2009-yil 390 ming yurgan ekan. Motorimiz 1.6 motorda Donus. Panoramik choklar, usilitrlar, xullas gazlar bor. Balonlar ikisi balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Qutlanib qolib shekilli aka. Xullas, mana ko'ryapsizlar, linolin, ko'rik, chexol, xullas salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka qo'ygan. Mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metal, bagaj akalar bu yoqdan mana bir qator choklari, mana avtomobilimiz akalar orqadan ko'rinishi. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Motor hadoylari yaxshi, motor mo'yin. Motorda rasot yo'q. Hadoyda ishchi? Yo'q. Bir oy bo'lib ko'rsatdim, bunaqa ishlar yo'q. Motorda hadoyda akalar ishi yo'q ekan. Mashina olib turib minishga tayyor, ko'ryapsizlar. 2009 da 2009 360 ming dedingizmi aka? Yurgani? 390 ming yurgan. Kirasi kaltelar qanaqa? 30% anaqasi bor. 30%-cha? Kapotda, yonda endi mayli. Usilitrlar echilganmi, echilmaganmi? Echilganmi? Qaysi? Usilitri echilmagan-a? Kapotda o'zi qilingan ekan akalar. Где-то 30%cha bor deyapti. Narxini qancha deyapsiz buni? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'ldi, shunaqa 3 milliardga atrofida. 3000 ga berilmayapti. 3000 ga beraveramiz. 3000 ga beraveramiz deyishyapti. Variant barter bank. Yo'q, Faqat naqdga. Mashina o'zingizlardan dehqonchilik, gen chiqadimi yo'qmi aka? Kredit boshqa gaplashilmasa. Xullas akalar, bank agar olmasanglar, xullas gen chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 93lik 913 0305 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2012-yil 327 ming yurgan ekan akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Donus. Panoramik choklari, usilitrlar, gazlari bor. Mashinamiz akalar mana motor holatlari. Balonlari ikisi balonlari, to'rtta balonimiz yaxshi holatda, yangi holatda ekan akalar. Saloni linolin yo'q, bor, ko'riklari, chexollari, xullas salon holatlari.
qo'ynilar tonirovka. Avtomobilimizni buni bu yoqdan bir qator akalar salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. Bagajimiz akalar bu yoqdan ham bir qator choklar, avtomobilimizni orqadan bir qator videoqasi. Mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Motor hadoylari qanaqa aka? Yo'q aka, o'zim haydab yurgan ishga boraman kelaman. Motorda rasot yo'q. Hadoyda ishi yo'q, a? Hadoyda ham ishi yo'q, a? Hadoyda ham ishi yo'q. Mashina o'zingizlardan dehqonchilik. O'zimizdan. Mashina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Qayerda mashinasi ekan aka? Jalaqida. Jalaqida mashinasi. Kraska kaltilari? Kraskasi toza. Kraskasi toza, bemalol olib borib ko'rsatib tekshirib olishaveradi. Hadoyda ishi yo'qmi? Yo'q, Hadoyda akalar ishi yo'q ekan. Narxini qancha dedik aka? 5000 deyapti. 5000 kami bor. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? Bo'lyapti, toza. Variant Barterbank. Variantga ham gaplashamiz. Variantga ham chiqaveradi. Qancha pullar bo'lsa telefon qilsan aka variantga? 40-50 million bo'lsa telefon qilsin, qolganini kuzgacha. Qolganini kuzgacha gaplashsanglar bo'laveradi. Gen chiqami yo'qmi aka? Chiqadi. Gen qilib olib minsanglar bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 287 287 60 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 1. Akalar mashinamiz 2008-yil 314 ming yurgan ekan. Ular Nexia 1da cho'tkisini so'ragan akalarimizga avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari son sistem biliyor. Adramlik, cho'qlari, usulitlari xullas. Gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Bu avtomobilimiz saloni, Lino'ning ko'rik yo'q ekan, chig'ollari, xullas mana salon holatlari. Yurgani o'zini halol yurganimi aka? 314 ming o'zini halol yurgan ekan. Kelar mana tabloda ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana bu yoqdan ham salondan ko'rinishi, xullas salon holatlari ham yaxshi holatda ekan, yaxshi ekan akalar. Temir metan, bagajimiz akalar, choklari, bagajimiz akalar bu yoqdan chok holatlari. Xullas mashinani mana orqadan bir qator akalar videoqasi. Aka motor hadoylari yaxshimi? Motor rasot yo'q, hadoyda ishlar yo'q akalar. Xullas hamma yo'q. Chotki ekan, olib minishga mashina minishga tayyor ekan, xohlagan hujjatlar bo'laveradi. Gen ham chiqaveradi. Nima aka, kraska kartalar qanaqa mashina? Kraska pastga mana eshik moldada mindimda. Moldini pastda. Ikkitami 3ta petnosi bor ekan, akalar mahincha-mahinchagina. Xullas qolgan joylari yaxshi. Bilasizlar, endi petno kraskaga kirmaydi. Narxini qancha dedik? 4200 kami bor. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? Yo'q, Variant Barterbank. Bank qilib olsa bo'laveradi, variantga chiqmaydi, gen chiqaveradi akalar. Telefon nomeringiz? 91lik 498 2556 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2. Akalar mashinamiz 2014-yil 300 ming yurgan ekan. 1.6 motorda lyuks konditsioner. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, suyutillar, xullas gazlari akalar bor. Mana motor holatlarini ko'ryapsizlar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda ekan. Aka, bitta tortib tursiz. Tushib turing emas. Lino'ning ko'rik chig'ol, xullas akalar mana salon holatlari, lyuks konditsioner. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. Mana bagajimiz choklari, zapaska balon, dampirat, ключ, xullas akalar hammasi bor ekan. Bagajimizda mana chok holatlari. Mashinamizni orqadan bir qator videoqasi. Motor hadoylari yaxshi aka? Motorda rasot yo'q, hadoyda ishi yo'q. Xohlagan dokumentlar bo'laverar ekan, akalar gen ham chiqaveradi. Gen ham qilib minsanglar bo'laverar ekan. Qayerda mashinasi bu? Anjar shahar. Shaharda mashinasi. Kraska kaltilari-chi? Orqa kirloda ozgina petno bor. Orqa kirloda ozgina petnosi bor, qolgan joylari yaxshi. Bemalol olib borib, ko'rsatib, tekshirib olsanglar bo'laveradi akalar. Narxini qancha dedik buni? 5,5 ming kami bor, a? Telefonsiz kelishmaydi. Ular kelishadigan joy bor ekan akalar. Variant Barterbank. Hozir bitta banki ham bor.
Xohlasa bank qilib olsa ham bo'laveradimi? Banki ham bor tabii. Ha, ay, xohlasanglar banki ham akalar bor ekan. Bankini yo'q olaman desa qancha beradi qo'lingizga? 1600. 1600 bersanglar, qolganini bankini qanchadan chiqyapti shunda? Qancha muddatga? 3 yilga. 3 yilga qanchadan chiqyapti hozir? Tushib ketaveradi 2.700 mingdan tushib 2700 mingdan 3 yil davomida akalar oxirida mana shu pasayib ketar ekan. Telefon nomeringiz? 88lik 786 77 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2. Akalar mashinamiz 2015 ga 16 ekan. Mashinamiz 150 ming yurgan, 1.6 motorda Donis avtomobilimizni Lux betskonditsioner ekan. Motor qismiga kelsak, motor holatlari, podramnik, choklari, ustiletillar, xullas gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlari yaxshi holatda ekan. Saloni linolen, ko'rik, chexol, xullas akalar mana salon holatlari ko'rishlar mumkin. Orqa oynalar ta'mirlovga bo'lgan. Mana bu yoqdan bir qator akalar salondan bir qator ko'rinishi, videosi xullas. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. Bilasiz, zapaska balonlari bor ekan, orqa shumka ekan akalar. Damkalar, kult, xullas hammasi bor. Orqadan bir qator ko'rinishi, mashinamizni orqadan bir qator videosi, hozir qolgan ma'lumotlar egalaridan olib o'tib ketamiz. Videoga maksimal like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Aka, motor hadoylari yaxshi? Yaxshi. Motorda rasvot yo'q. Hadoy ishi? Yo'q. Kraskasini toza deyapsiz. Kraskasi ham akalar toza ekan. To'la toza Nexia 2000 degan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Kim olmoqchi bo'lsa, telefon qilib akalar sirasi bosib olgan joy ekan. Narxini qancha dedik buni? Narxini 5800 deb chekib beraman. 5800 kami bor-a? Kam bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'lyapti. Qancha qilish sir bo'lmasa? 5 tepa. 5 tepasi so'rashyapti. 5 tepasiga akalar yurishibdi. Qayerda mashinasi ekan? Asakani mashinasi. Variant barter bank? Yo'q. Faqat naqdga, faqat akalar naqdga sotilar ekan. Mashina o'zingizlardan dehqonchilik. O'zimni nomimda o'zim. Mashina akalarimiz o'zlaridan dehqonchilik. Xullas akalar tem bo'lib akalarimiz sular dehqon ekan. Yurgani ham 150 ming u yoq akalar. Kraskasi ham toza deyapti. Xullas Nexia 2 jinnilar bo'ladi-yu. Bosiragan joyi ekan. Telefon nomeringiz? 50lik 767 18 11 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Nexia 2 mashinamiz 2015-yil 185 ming yurgan ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz xullas Sonis Lux konditsioner ekan. Podramnik, choklari, ustiletillar, gazlari akalar bor. Eshitdinglar, akalar konditsionerlar ham ishlab turibdi xullas. Mashinamizda mana bir qator videosi 4 ta charm qo'ymish balonlargacha taqib qo'yilgan ekan. Mana ko'rishlar mumkin. Balon holatlari ham yaxshi. Tomlarigacha akalarimiz shumka deyapti. Xullas mashinamizda mana salon holat. Linolen, ko'rik yo'q, chexollari, salon holatlari akalar. Oynalar ta'mirlovga bo'lgan. Mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metallari hozir bu yoqni ham sekin qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. Mana xullas bu yoqlari akalar menimcha xullas mashina shumka bo'lgan, tomlari shumka, bagaj ham yo'q akalar, shumka shekillik mashinamiz. Mashinamiz mana holat. Motor hadoylari yaxshimi? Rasvot yo'q-a? Minadi yo'q. Motorda rasvot yo'q, hadoyda ishlari yo'q akalar. Mashina minishga tayyor ekan. Xullas olib turib rasvot qilgan joyi yo'q ekan. Holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Qayerda mashinasi ekan? Hozir Asakada. Asakani mashinasi. Krasakaltilarichi? 20% yozib qo'yilgan. 20%cha. Oldarqalar pechatmi? Pechat. Oldarqalar akalar pechat ekan. Narxi 5000 dan ozgina tushib beramiz. 5000 ozmoz kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? 4,5 ming qo'shsa beramiz. 4,5 mingga qo'shsa barakasi bo'lib ketadi. Variant barter bank. Bank qilib beramiz. Bank qilib olsa bo'laveradi. Variantga chiqmaydi. Barterichi? Barter bo'laveradi. Barter deyon moshlariga. Telefon nomeringiz? 94lik 568 568 1737 raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Bittagi avtomobilimiz akalar Display Svetdagi Nexia 2 mashinasi 2014-yil 270 ming yurgan ekan akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, ustiletillar, xullas gazlari bor ekan. Balonlariga kelsak, balonlarimiz 4 ta yangi yumshoq balongacha akalar taqib qo'yilgan ekan.
iy saloni, linolen, kovrik, chexol, mana salon holatlari. Mejgar pullarigacha bor, a? Mejgar. Mejgar. Mejgar pul, pullar chexol, poli hamma yoq qilingan. Hammasi bor, xullas mashina akalar, olib turib rasxodlagan joyi yo'q ekan, faqat minasizlar. Mana xullas ko'ryapsiz, metallarni afshika qilib chiroqli qilib qo'yishgan ekan. Mana bu yoqdan akalar bir qator shoklari, zapaska balonlari bor, a? Bor Zapaska balonlari bor, motori kirish tegmagan deyishyapti. Xullas mashinamiz mana ko'ryapsiz, 4 yangi balongacha taqilgan, charmxo, yumshoq balonlar. Kraskasi ham akalar qizig'i toza ekan. Shumka, mashina ponni shumka, mashina ponni shumka. Qayerda mashinasi aka? Xo'jaobodda shu yerda akalar mashinasi ekan. Buni narxini qancha dedi akalar? Buni 5200 kami bor. 5200 kami bor, a? Aha, savdosi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi 4,5 atrofda bo'ldi. Jindak oldiga yursa beramiz. 4500 ga akalar ustiga yursanglar, ular barakasi bo'lib ketar ekan. Variant barter bank chiqaradi. Variantga qancha pullar bo'lsa telefon qilsin. Variantga 2000 so'm. Eng kami 2000 a? Eng kamida 2000 pullar bo'lsa telefon qilsanglar, variantga ham chiqaradi. Gen chiqami yo'qmi aka? Yo'q, o'tib beramiz. Ular agar naq qolsanglar o'tkazib olasizlar ekan. Telefon nomeringiz? Biz yana 2,5 million yordam qilamiz. O'tkazib olsa 2,5 millionni yordam qilasizlar, ha. 2,5 millionni akalar yordam qilishar ekan egasiga. Olgan ular nimalarga. Aha. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 50 50 2 2 0 3 7 90. 3 7 90 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz.